Assalomu alaykum barchaga. Aziz do'stlar, Tajvaz kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videomizda srochno sotiladigan texnikalar bor, yaxshi texnikalar bor do'stlar, qimmat arzoni ham bor. Videomiz do'stlar oxirida ko'rsangiz bilib olasiz. Videoga do'stlar like bosishni unutmangizlar. Like bilan qo'llab-quvvatlab olingizlar. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib va qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying. Keyingi videolarimizni o'tkazib olmasdan birinchilardan bo'lib ko'rishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, kommentariyaga ham o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Qanaqa texnikalar kerak bo'lsa, albatta biz video qilishga harakat qilamiz. Texnikalarni ham sotmoqchi bo'lsangiz, opsionalda Telegram, WhatsApp bor, bemalol o'tib yuborishlaringiz mumkin. Qani do'stlar, videoni ko'ramiz. Xo'p, aziz do'stlar, boshlanishiga obunachilarimiz tomonidan yuborilgan Gurzovoy Gazel 2004-yil ishlab chiqarilgan. Aziz do'stlar, srochno sotiladi, holatini zo'r deyilyapti, biron ayb yo'q, hamma taraf 100% ishlaydi deyilyapti do'stlar. Balonlar yangi qo'yilgan, akkumulyatorlar ham yangi qo'yilgan. Faqat do'stlar, texnik motor dokumentlari yo'q. Narxini 30 ming so'm deyilyapti. Yana savdo bo'ladi, konkretni oladiganlar bo'lsa. Do'stlar, bu akamizda yana bir mashin bor, Daewoo Labo, ishlab chiqarilgan yili 1998-yil. Holatini yaxshi deyilyapti do'stlar. Bunisini ham narxi 30 ming so'm, yana savdo qilasizlar. Almashish variantlari ham bor. Traktor MTZ 82 yo 80 ga deyilyapti. Qolgan ma'lumotlar do'stlar, telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlari ekranizda. Tajvoz kanalidan salom deb qo'ying. Manzil Penjekent. Xo'p, aziz do'stlar, navbatdagi traktor T28 srochno sotiladi aziz do'stlar. Akamiz pul zarur deyapti. Traktor holati ideal holatda do'stlar, kapitalni remont bo'lgan, hamma joyini yangi qo'yganmiz deyapti. Remontdan keyin deyarli do'stlar, traktor ishlatgani yo'q ekan, holati zo'r bo'lib turibdi. Balonlari ham do'stlar yaxshi holatda, o'zlaringiz ham videolarni ko'rib turibsiz. Akamiz narxini 19 ming so'mini deylar, yana albatta savdo bo'ladi, konkret oladiganlar bo'lsa. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Shahriy Tuz, Chilichor, Chashma deyilyapti. Traktor sostayani yaxshi, val, galovka hammasi yangi. Traktor naxadi, apparatlar plunjer far qo'yilgan, raspretel hammasi yaxshi, naxadi traktor. Hali ishlatilmagan ham remontdan keyin traktor. Shu bir uyimda oldida bir 10 sotun yer bor. Shuni bir parra oldim, tamom aka. Hali biran ishlagan yo'q traktor, motor bo'lgandan beri. Xo'p, aziz do'stlar, puluk so'ragan obunachilarimizga marhamat. Yangi do'stlar, kamroq ishlatganmiz deyilyapti, holati yaxshi, singan joylari yo'q. Narxi 11 ming so'mini, yana albatta savdo bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlari ekranizda. Manzil Jilikol. Navbatdagi traktor do'stlar, MTZ 80, ishlab chiqarilgan yili yozilmagan, holati yaxshi do'stlar. Ilza Porsche korobka, akkumulyatorlar yangi qo'yilgan, balonlar ham yangi qo'yilgan do'stlar. Bir kalta zavodi bo'ladi deyapti. Traktor holati yaxshi, narxi 60 ming so'mini, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlari ekranizda. Behida telefon qilmangizlar do'stlar. Manzil Kumsangir. Navbatdagi traktor tesoruk so'ragan akalarimizga marhamat. Narxini 20 ming so'm deyilyapti. Boshqa ma'lumot bermagan do'stlar, qolgan ma'lumotlarda telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar ekranizda. Manzil Dushanbe. Navbatdagi texnika do'stlar, Gurzovoy motorollar yangi so'ragan obunachilarimizga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili 2021. Holati zo'r do'stlar, narxi 15 ming so'm deyilyapti. Yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlari ekranizda. Manzil Dushanbe.
Aziz dostlar, navbatdagi mashina Gurzovoy GAZ 53 1988 yili ishlab chiqarilgan mashina holati aziz dostlar. Yaxshi, motor MTZ 80 ga qo'yilgan ekan. Narxi 22 ming so'm, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekraningizda. Manzil Tursin Zoda. Navbatdagi mashina aziz do'stlar, Gurzovoy UAZ so'ragan akalarimizga marhamat. 1988-yil ishlab chiqarilgan, mashina holatini yaxshi deylar, biron aybi yo'q. Texnomotor dokumentlari bor, 1 yilga akkumulyator balonlari yangi qo'yilgan, kapitalni remont bo'lgan deylar do'stlar. Narxi 20 ming so'mni, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefon nomerlar ekraningizda. Manzil Xuroson. Navbatdagi aziz do'stlar, texnika motoblok holati yaxshi do'stlar. Yoqilg'isi benzinda 6 ot kuchiga ega deyilyapti. Narxi 11500 so'mni. Qolgan ma'lumotlar do'stlar telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar ekraningizda. Behuda telefon qilmangizlar. Manzil Jelikol. Navbatdagi Gurzovoy motoroller 2019-yil ishlab chiqarilgan, probeg 12 ming kilometr yurib o'tgan, motor obyomi 150 kub. Holati yaxshi, narxi 14 ming so'm deb, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekraningizda. Manzil Qo'rg'ontepa. Motosikl H Planeta 5 so'ragan obunachilarimizga marhamat. 1992-yil ishlab chiqarilgan, probeg 15 ming kilometr yurib o'tgan, motor obyomi 350 kub. Holati yaxshi do'stlar, narxi 7,5 ming so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar ekraningizda. Manzil Vag'ish. Xo'p aziz do'stlar, navbatdagi skuter o'tga 2009-yil ishlab chiqarilgan, motor obyomi 110 kubli, holati zo'r do'stlar, vagon deyilyapti. Amma tarafi 100%, qancha kerak bo'lsa tayyorlab beramiz deyilyapti. Narxi 4300 so'm, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekraningizda. Manzil Xo'jand. Navbatdagi do'stlar, traktor MTZ 82 bir so'raganlarga marhamat. Ishlab chiqarilgan yil aziz do'stlar yozilmagan, holati yaxshi, narxi 85 ming so'm deyilyapti. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekraningizda. Aziz do'stlar, traktor egasi iltimos qilyapti, behuda telefon qilmangizlar. Manzil Xo'jand. Aziz do'stlar, navbatdagi traktor T40 ishlab chiqarilgan yili 1992-yil. Traktorda vidushi deyilyapti, holati yaxshi, narxi 30 ming so'm, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekraningizda. Manzil Baxtar.